Selamünaleyküm. Madrid dinleyiciler. Bugünkü dersimizde sizler bilen grid back layout yani joylaşuv menajerlerden biri bo'lgan grid back layout'tan foydalanishni ko'rib chiqamiz. Grid back layout. Grid back layout. O'sha joylashuv menejerlaridan biri bo'lgan grid back layout menejeridan foydalanishni ko'rib chiqamiz. O'tgan darsimizda sizlarga grid layout ya'ni o'sha jadval menejerlaridan biri bo'lgan grid layoutdan foydalanishni ko'rgan edik. Bugungi darsimizda esa grid back layoutdan foydalanishni ko'rib chiqamiz. Bu biz shu paytgacha o'rganib kelgan menejerlarimizdan ko'ra ozgincha farq qiladi. Ozgincha murakkabligi bor, lekin bu o'sha siz o'ylaganchalik qiyin murakkab jarayon emas. Grid layout o'tgan darsimizda sizlar bilan grid layoutni o'rganganimizda bunda obyektlarda jadval bo'yicha qaysi tartibda joylashuvi va uni orasidagi farqlarni ko'rgan edik. 6 kun o'tgani 6 battonda joylashuvdi. Bugungi darsimizda ozgincha kamroq komponenta bilan ishlagan holatda sizga grid back layoutni tushuntirishga harakat qilib o'taman. Class grid back layout test degan bitta class yarataman va xuddi shu klassda xuddi shu nomida bitta konstruktor yaratib joylab qo'yaman va bu konstruktorimni asosiy menyuda ishlatib qo'yadigan bo'lsam, buni hammamiz yaxshi bilamiz. Bizda klassimiz ichidagi barcha qismlar ishlayveradi. Bu klassimiz bizda swingda o'rganayotganligimiz uchun gframe, ya'ni framening nimasi bo'lsin, ya'ni vorisi sifatida olaman va har doimgi, ya'ni shu kungacha o'rganib keladigan darsimizda sizlar bilan formaga o'lcham joylaytirdik, ya'ni size bilan o'lcham joylaytirdik. Endi buni o'rniga men set title bilan formani nomini joylab qo'yay, ya'ni grid back layout test deb nomlab qo'yaman. Hech qanday o'lcham bermasdan turib, o'zimizning komponentalarimizni joylashni ko'rib o'tamiz. Set default close operation ga formamizni yopilish jarayonini qo'shni nuqtachaga yozib qo'yibman. Gframe nuqta exit on close formamizni yopish va set location reload to formamizni o'rtaga joylab olamiz ishchi oynani va set visible ya'ni bu nimasi ko'rinish suni true qilib o'zimizga keraklicha o'lchamni olaman va 3 battondan foydalangan holatda 1.2.3 mana 3 batton knopkasini e'lon qilyapman. Bir-birimiz teng bo'lsin. New J button buni nomi masalan 1-chi deb nomlayapman. Mana 3 battonimni 1, 2, 1, 3 bo'layotgan bo'lsa, ikkinchi deb nomlayman va 3-uchinchi deb nomlab qo'yaman. Masalan, 3-uchinchi tub na deb qo'yay. Sal bir-biri bilan farq qilib turishligi uchun ko'pdi, mana 3 tugmamda joyladim. Bularni
Et kılıp formaya joyla koyamam. B1 et B2 et B3 yani 3 yıla kün ülkelerimizde formaya joylaştırıp aldık. Hama kün ülkelerimizde meşgulatı joylaştırgenimizde biz şu eserlerle ürgenetken set layout layout menajerlerden set layout new grid big layout menajerini dan foydalanishni ko'rayotdik. Bu Java avatarni tarkibida bo'lganligi uchun kutubxonani to'g'ridan to'g'ri shu joyda o'zida yaratib ketdik. Buni biz yuqoriga nima qo'yishimiz mumkin edi? Import qilib qo'yishimiz ham mumkin edi Java avatarni tarkibida deb turib buni joylashtirib qo'yishimiz mumkin. Layout menajeri sifatida ham bo'ladi. Mana bunday tartibda mana grid layoutda 3ta tugmamizni joylashuvini ko'rdik, lekin biz formaga hech qanday o'lcham bermadik. Mana bu yerda yana bitta yangi metodlardan bittasi bu pack. Pack metodi nima ish qiladi? Bizga obyektlarni formaga joylagandan keyin minimal razmerda formani ko'rsatib berish qobiliyatini chiqarib beradi. Mana e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, mana 1-chi, 2-chi, 3-chi tugmalarimizni joylayapti. Gridback layout to'g'ridan to'g'ri ishlatilganda ketma-ketlikda bir qator qilib joylab ketaveradi. Pack bo'lsa bizga o'sha formamizda qolgan qismlarini tashlab yuboradi. Ya'ni hech qanday set size bilan uni bermasak ham bo'laveradi. Endi gridback layoutni mos holatda o'zini konstruktori bor. Konstruktori bor. Bu layoutdan foydalanishligimiz uchun bizga kerak bo'ladigan tushunchalardan bittasi bu gridback constraints deb nomlanadi. Bu obyektlarda joylashimizda kerak bo'ladi. Ya'ni grid bag constraints mana bu grid bag layoutda tarkibida turibdi. Bizda o'sha obyektlarni joyini belgilashligimiz uchun kerak bo'ladi. Masalan, bunga g bs, ya'ni grid bag layoutni nima qilamizda? Buni yaratib olamiz. New grid bag constraints. Mana bu ham Java avatini tarkibida turadi. Bunga e'tibor qaratayotgan bo'lsa, konstruktorni tarkibida mana shuncha, ya'ni gridback layoutda shuncha qiymati bor. Grid x, grid y, grid width, grid height, grid double tipida width, width x, width y, anchor, fill, indent, ipad x, ipad y xuddi shunga o'xshash o'zini mos qiymatlari bor. Bu qiymatlarda mana ipotek sipak siz to'g'ridan to'g'ri shu konstruktor e'lon qilingan vaqtda vergul bilan hammasini ajratib har bitta obyektdan oldin yozib chiqishingiz mumkin, yoki bo'lmasa kerak bo'lmaganlardan foydalanmasdan turib qaysi biri kerak bo'lsa, ya'ni qaysi o'lcham kerak bo'lsa, qayerda nima kerak bo'lsa o'shani ishlatishingiz ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Bularni hammasini o'chirib tashlayapman. Faqatgina konstruktorni o'zini qoldirdim. Bu holatda qanday o'zgarish sodir bo'ladi? Mana buni ham yaratdik. Xuddi o'shanday turibdi. Faqat bu gridback constraints-ni tarkibida turibdi. Buni endi qayerda ishlatamiz? Buni har bitta obyektni joylaganimizdan keyin xuddi o'tgan darslarimizda ko'rgan border layoutga o'xshagan tarzda bu o'zgaruvchimizni vergul bilan ajratib turib qaysi biri kerak bo'ladigan bo'lsa o'shanisini
o'zgartirish imkoniyatiga egasiz yoki mana bu new'ni mana bu yerda to'g'ridan to'g'ri yozib ketsangiz ham bo'laveradi. Buni men har bitta tugma uchun alohida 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 joylash jarayonlarini ko'ramiz. Uni ishlatib ko'radigan bo'lsak, hali ham joylashuvimiz o'sha holatda turibdi. Mana endi birinchi tugmamiz uchun mana bu yerda kaos ichiga kursorni olib kelib turib, control probelni bosadigan bo'lsak, mana o'sha bizda grid back constraints'imizni qabul qiladigan qiymatlar. Buni ko'rib olishimiz mumkin. Birinchisi grid x, grid y. Grid x, grid y nima qiladi? Grid x, grid y har bitta obyektni jadval ko'rinishida ustunlari va qatorlari har bitta obyektni qaysi ustunga, qaysi qatorga joylashuvini belgilab ketadi. Buni mana bunday qilib yozishimiz mumkin. Mana g, b, s nuqta qo'yitirgan bo'lsak ham bularni hammasi chiqadi. Grid x teng, sen hozircha 0 qo'yib turibing. Grid back layout grid y'ga grid y'ga teng bo'lsin 0. Mana birinchi obyektimiz uchun x, ya'ni buni massiv tarzda ko'rishingiz mumkin. Yana Excelga kiritirgan bo'lsam, Excelga kiritirgan bo'lsam, mana grid x, grid y nima? Grid x mana bu ustunlar soni. Grid y qatorlar soni. Faqatgina 0 dan boshlanadi. Bunda raqamlarimiz butun sonda 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4 tartibida joylashib ketadi. Ya'ni biz birinchi formani, birinchi jadvalni birinchi joyiga nimani obyektni joylamoqchi bo'lsak, 0 0. Mana bunga obyekt joylamoqchi bo'lsak, 0 1. Mana bunga obyekt joylamoqchi bo'lsak, 1 1 ko'rinishida berishimiz kerak yoki bunga joylamoqchi bo'lsak, 0 1 ko'rinishida obyektlarda x, y ga qiymatini berishligimiz kerak. Mana men birinchisiga qiymatni x, y qiymatini yozib qo'ydim. İkinci knopkamga va üçüncü knopkamga. Mana bunga e'tibor qarab tursangiz, mana 1 u 1 qiymat beraman va bunisiga endi 2 u 2 qiymat beraman va ishlatib ko'raman. Ishlatadigan bo'lsak, mana obyektimiz mana birinchi tugmamiz, ikkinchi tugmamiz, uchinchi tugmamiz. Ya'ni qanday? Mana bu birinchi tugmamiz, ya'ni B1imiz joylashyapti 0 0 ga. B1 nuqta, ya'ni virgul GBS joylashib, GBS'ni biz x, y'ligini o'zgartiryapmiz xolos. Uni 0 0 beryapmiz. O'zi buni bermagan taqdirimizda ham boshida avtomatik ravishda o'zi 0 0 qiymat turadi. Ya'ni mana bu grid back constraint'imiz avtomatik ravishda hammasi 0 qiymatda turadi. Uni siz o'zgartirganingiz kuchda bo'ladi. 0 0. Bunisi 1 1 ga, 1 2 ga joylashyapti. Mana bu 2 2 ni e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, 0 2 ko'rinishiga o'zgartiraman. Mana endi bizning tugmamizda joylashuviga e'tibor qarating. Ya'ni bu qanday holatda joylashyapti? Bunga ozgincha tushuncha beraman. Mana birinchi tugmamiz B1imiz joylashyapti. Mana B1imiz joylashyapti 0 0 ga. Mana 0 0 ya'ni 0-chi ustun 0-chi qatorga joylashyapti. Grid X, ya'ni ikkinchi B2 tugmamiz, mana ikkinchi nomli B2 tugmamiz mana bu yerda joylashyapti 1 1 ga. Ya'ni jadvalda birinchi ustun birinchi qatorning yacheykasiga. Buni yacheyka sifatida jadvalda grid deklarat ajratib oladi-da, uni bizga joylab ketaveradi. 3-chi tugma deb nomlab qo'yganman. Ya'ni tugmalar ozgincha bir-biridan farq qilishligi uchun, kattaroq kichikroq bo'lishligi uchun buni alohida uzunroq qilib yozdim. Buni 0-chi ustun 2-chi qatorga joylayapmiz. 0-chi ustun mana bu yerimiz 0-chi ustun edi, bu 2-chi. Obyektlarni mos ravishda siz o'zingiz buni mana shu tartibda joylab olishligingiz mumkin. Bo'ladi. Endi undan keyin turibdi bizda grid viz bilan grid height turibdi. Bu o'sha obyektlarni orasidagi masofalarni ajratib beradi. Bundan tashqari o'zini mos qiymatlari bor. Siz o'zingiz barcha grid x, grid y, grid viz, grid height, insert, incent, fill,
Bularda hammasini mos ravishda almashtirib chiqishingiz mumkin. Ya'ni o'zingiz qo'llab bir 5-6 ta bekitni joylab olib turib, ularni sizda qo'llab chiqsangiz, hammasini ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Men ozgincha o'zgartirishlar bilan bularda nima jarayonlarni yuz berishini ko'rsatib o'taman. Ya'ni grid back constraints joylashgandan so'ng endi bizda obyektimizda holati turibdi. E'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, 0-0 yachaykamizdagi birinchi tugmamiz kichik holatda joylashib qolyapti. Uchinchi tugmamiz, ya'ni 0-2 da joylashgan uchinchi tugmamiz esa katta holatda. O'zi aslida ustunlar soni bir xil bo'lishi kerak. Buni bir xil qilishligimiz uchun biz nimani o'rnatishimiz kerak? Bizga shu grid back constraints'da tarkibida turgan fill, mana bu yerda turibdi. Fill kerak bo'ladi. Bunga biz obyektlarni joylashuvini gorizontal yoki vertikal holatda tengligini belgilashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni hozir shu qatorni o'chirib qo'yib turaydi. Mana bu yerda ko'rsatib o'tirgan bo'lsam, fill obyektlarni gorizontal va vertikal holatda mana bunday joylashuvini tengligini ko'rsak bo'ladi. Ya'ni hozir birinchi tugmamiz mana kichkina holatda turibdi. Ana endi fillimiz teng bo'lsin deymizda, grid back constraints ga grid back constraints dan keyin nuqta qo'yganimizda mana buni gorizontal qiymati bor. Gorizontal bu endi obyektlarni gorizontal holatda qiymatini tenglab qo'yadi. Siz hamma komponentalar bir xil holatda joylashadi. Mana e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, birinchi va uchinchi tugmamiz endi bir xil bo'lib qoldi. Ya'ni fill o'sha obyektlarni katta yoki kichikligini bir xilda formaga o'sha ustunlar tartibida joylashtirish imkoniyatini yaratib beradi. Unda siz o'zingiz o'sha obyektlarni gorizontal holatda bir xil qilib qo'yishingiz mumkin, vertikal holatda yoki nuqta qo'yganingizdan keyin uni ma'lum bir qiymatlari bor. U qiymatlarini ham berish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bundan tashqari bizda o'sha nimani grid back constraints'da inset degan qiymati bor. Inset degan qiymati bor. Bu obyektlarni formaga nisbatan va obyektlarni bir-biriga nisbatan orasidagi joylarda berish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Buning uchun biz insensni yangi yaratib olishimiz kerak. Mana e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, top, left, bottom va right. Ya'ni yuqoridan, pastdan, o'ng tomondan, chap tomondan mos holatda qiymatlarini berishimiz mumkin. Bu obyektlarni orasini ochish uchun ishlatiladi. Mana uni masalan 5 qiymat berayotgan bo'lsam, 5 5 berib qo'ydirgan bo'lsam, endi bunda har bitta komponentdan orasidagi masofani 5 5 5 qilib ochadi. Ya'ni ikkinchi tugmani mana birinchini oldiga olib o'tamanda, uchinchini bu yerga olib o'taman, buni ko'rasizlar. Mana ikkinchi tugmani endi yuqoriga olib o'tayotgan bo'lsak, 0-chi qator birinchi ustun deb nomlayman. Yo'q, bunda birinchi ustun 0-chi qator, ya'ni x-imiz ustun, y-imiz qator bo'lganligi uchun birinchi ustun, ya'ni 1 degan bo'lsa ikkinchi ustun o'tadi, 0-chi qator. Va endi bunimizni 0-1 holatga olib o'tadigan bo'lsak, mana o'sha insensni ko'ramiz. Ya'ni insens formaga nisbatan har bitta obyekt to'rasidan o'sha biz 5 5 5 mana 5 5 5 5 joy ajratib qo'yamiz. Joylashuv joyida mos holatda o'zini qiymatlarini olishi mumkin bo'ladi. Mana insensga endi qiymatlarni 15 15 15 holatda qo'yitirgan bo'lsam, mana ko'rasiz farqda. Ya'ni har bitta obyektni atrofidan 15 yoki o'zingizga mos holatda qiymatlarini 10 dan ham qo'yib ishlatish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mana 15 10 10 10 holatda har bitta obyektni mos holatda
orasını joylab beradi. Endi grid back constraints da siz qolgan barcha qiymatlarni ham ko'rishingiz mumkin, nomlarini qanday topaman deyishingiz mumkin. Buni mana bu grid back constraints da orasiga kelib turib control probel bosayotgan bo'lsangiz ko'rishingiz mumkin. X, Y, grid width, grid height, double tipida masalan weight X, double weight Y. Bular hammasi sizga mos holatda obyektlarni ustidagi o'lchamlar, qiymatlar bilan ishlatish imkoniyatini yaratib beradi. Mana keyingi foydalanmagan nimalarimizdan, qiymatlarimizdan bittasi mana grid width. Nima ish qiladi grid width? Buni bitta obyektni o'zi uchun ishlatadigan bo'lsa, masalan, 3-chi obyektimiz mana bu yerda joylashgan. Ikkinchisi joylash bo'lgandan keyin mana G B S nuqta grid width. Grid width. Bunun qiymatini mos holatga olishingiz mumkin. Bu butun sonda 1, 2, 3, 4 qiymatlarini oladi. Masalan, buni 2 deb yozib qo'yadigan bo'lsam, bu nima ish qiladi? Grid width ustunlarda mana bu 3-chi obyektimizni, ya'ni 3-chi tugma deb nomlangan obyektimizni ikkita ustunga joylash imkoniyatini yaratib beradi. Mana ko'rayotgan bo'lsak, mana 0-chi ustun, 1-chi ustun. Buni ikkita ustunga joylasin deyapmiz. Shuning uchun uni ikkita ustunga joylashtirish imkoniyatini yaratib beryapti. Men incentsni hammasini mana 2 2 2 qilib qo'yotgan bo'lsam, mana endi sal nimamiz ko'rinadi. Mana 1-chi, ya'ni 1-chi ustun, 2-chi ustun, 3-chi tugmamiz 3-ta ustunga. Ya'ni grid widthimiz bitta obyektni nechta jadvalda nechta ustuniga joylashuvini ta'minlab beradi. Masalan, 4-ta deb yozayotgan bo'lsam, bizda hozircha 1-chi, 2-chi bor. 4-ta yo'qligi uchun uni faqatgina 2-taga moslaydi. Endi shunga mos holatda men bitta tugma olaman, mana B4 va buni e'lon qilaman. B4 new B4imiz teng bo'lsin 4-chi degan yozuv yozaman, xolos. 4-chi yozuvni yozaman va buni 3-chi tugmamdan oldinga joylab qo'yaman. Mana buni ham x, y'ni qo'ygan holatda grid x'imiz 1-chi, 2-chi qator 0-chi, 0-chi qator 2-chi ustunga B4imizni mana joylayman. Joylaydirgan bo'lsak, mana 1-chi, 2-chi, 4-chi. Endi biz e'tibor qaratgan bo'lsalaring, mana bu yerda grid widthimizni 4-ta ustunga bo'lsin degandik. Shuning uchun avtomatik ravishda hozircha bizda 3-ta ustun borligi uchun, 4-chi ustun yo'qligi uchun shu ustga 3-taga moslab qo'yadi. Endi buni mana 2 qiymatini beraytirgan bo'lsam, 2 qiymatini beraytirgan bo'lsam, buni mos ravishda 2-ta ustunga moslaydi. Mana bu yerimiz endi bo'sh qoladi. Mana shunday qilib ko'rib olishingiz mumkin. Grid widthimiz shu. Grid haydimizmi? GBC nuqta grid haydimiz bor. Bu obyektni pastga qarab nechta qatorga joylashuvini belgilab beradi. Mana buni ishlatayotgan bo'lsak, pastda hozir qator yo'qligi uchun buni ko'rmadim. Mana bu 1-chi tugmamdi. 1-chi tugmam uchun qo'llayman mana buni. Ko'chirib olaman mana grid height'imni ko'chirib olib turib, mana 1-chi tugmamni joylashtirdim oldinga grid height'ni mana 2 qilib qo'ydim. Bunda nima bo'ladi? Bunda e'tibor qaratgan bo'lsangiz, 1-chi, 2-chi, 4-chi turibdi. Orqasidan 3-chi tugma orqasiga o'tib qoldi. Sababi biz 3-chi tugmani 1-chi tugma bilan 2-chi tugmani orasiga olib qo'ygandik. Shuning uchun 3-chi tugmamni joylashuvini endi 0-chi ustun 2-chi qatordan boshlab joylashsin deytirgan bo'lsam, ana endi bizda obyektlarimizni quyidagi holatda mos tartibda bizga joylash imkoniyatini yaratib beraveradi. Mana shunday tartibda siz grid back layoutdan o'zingizga kerak bo'layotgan mos qiymatlarini olib, uni to'g'ridan to'g'ri joylab, uni mos kelgan joyda hammasini ishlata olish qobiliyatiga ega bo'lavorasiz.